Assalomu alaykum, Turk taomlari kanaliga xush kelibsizlar. Bugun ta'mi va ko'rinishi o'zgacha kotletlarni tayyorlab ko'rsataman. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va eng yangi ta'riflarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Mos idishga 500 gram qiyma, 1 dona qirg'ichdan o'tkazilgan piyoz, 2 qoshiq tuyilgan non, 1 qoshiq zaytun yog'i, 1 dona tuxum sarig'i, 1 choy qoshiqdan maydalangan bulg'ori, qora murch, maydalangan zira va tapga ko'ra tuz solib, yaxshilab aralashtiramiz. Keyin esa ekranda ko'rib turganingizdek yumaloq shaklga keltirib, tekis bir idishga olamiz. Barmoqlarimizni uchi bilan kosa shakliga keltiramiz. Qiymaning qolgan qismiga ham xuddi shunday shakl berishda davom etamiz. Tayyorlangan kotletlarimizni duxovka pallasiga olib, ustini strech bilan yopib, 1 soatga muzlatkichga solib qo'yamiz. Ichiga 4 burchak shaklida to'g'rab olingan kartoshka, sabzi va ko'k nohat soldim. Xohishga ko'ra boshqa sabzavot ham solishingiz mumkin. Ustiga qirg'ichdan o'tkazilgan mozzarella pishlog'idan sepib chiqamiz. Endi esa sous uchun 1,5 stakan issiq suvga 1 qoshiq tomat pastasi, 1 choy qoshig'idan qora va qizil murch tapga ko'ra tuz solib, yaxshilab aralashtiramiz. Sousni idishga aylantirib qo'yib, oldindan qizdirilgan duxovkada 180 darajada 1 soatga yaqin pishiramiz. Ichidagi garniri va ustidagi pishlog'i bilan o'zgacha ta'mli kotletlarimiz dasturxonga tortishga tayyor. Ta'rif sizga yoqqan bo'lsa, izoh qoldirishni unutmang. Bizni tomosha qilganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.